O'zbekiston prezident Shavkat Mirziyoyev viloyat hokimi bo'lgan kezlar harbiy poligonlarni qurish uyoqda tursin, unga bitta mix qoqishga imkoni bo'lmagan. Bu haqda Qurolli kuchlar oliy bosh qo'mondoni joriy yilning 13-yanvar kuni xavfsizlik kengashining kengaytirilgan yig'ilishida aytib o'tdi. Davlat rahbari xavfsizlik kengash yig'ilishida qo'shinlarning dala tayyorgarligi yagona markazlari hamda maxsus bo'linmalarni tayyorlash bo'yicha baza va poligonlardan barcha kuch tuzilmalari to'liq va samarali foydalanmayotganini urg'ulagan. Shavkat Mirziyoyev bu masalaga ma'muriy sektor rahbarlari, hokimlar jiddiy yondashmayotganini tanqid qilgan va o'zi hokim bo'lgan davrni eslab o'tgan. Poligon qurib berdik, bo'ldi ekan degan emas. Poligonni o'zingiz qurmadingiz-ku, davlat ko'mak berdi qurdingiz. Men ham sizlarning o'rningizda o'tirganman. Birorta poligonga mix ham qoqa olmasdim, degan davlat rahbari. U so'zda davom etib, 2016-yilda Katta Qo'rg'ondagi poligoni qay ahvolga kelib qolganini yodga oldi. 2016-yil esingizda bo'lsa, men Katta Qo'rg'onga borib, mudofa vazirini ishdan olib kelgandim. Katta Qo'rg'on poligoniga borib, lol qolgandim. Mudofa vazirligi shunday ekanligini men o'zim ham bilmasdim, deydi Shavkat Mirziyoyev. Qayd etilishicha, 2021-yil qabul qilingan yo'l xaritasiga ko'ra 124 ta harbiy obyektda infratuzilmalar yaxshilangan. Andijon, Nuriston, Muborak, Yangiariq poligonlari barpo etilgan.